Kartoshkaga kakao qo'shib ko'rganmisiz? Demak, eng antiqa retseptimizni boshladik. Eng avval kartoshkaga suv quyib, yaxshilab qaynatib pishirib olamiz. Quruqroq qaynatishga harakat qilinglar. Mana endi bunga 2 osh qoshiq to'la to'q rangli kakao solamiz. 200 ml hidsiz o'simlik yog'i qo'yib, yaxshilab ezib, bir xil massa bo'lgunicha aralashtiramiz. Xolisinglar blenderda aralashtirishingiz ham mumkin. Eng asosiysi, hech qanaqa kamochkalari qolmasdan silliq massa holiga kelish kerak. Mana tayyor. Endi bunga 250 gram shakar solib, shakar erib ketgunicha venchikda yaxshilab aralashtiramiz. Kartoshkani hisobiga rezinovi, ya'ni cho'zinchoqroq shaklda bo'ladi. Endi esa 2-2,5 stakan un solamiz. 1 choy qoshiq vanilin va 1 osh qoshiqda razrixlitsil solamiz. Choy qoshiqini to'ldirib sosinglar ham bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib, yumshoq xamir qoramiz. Unni birdaniga ko'p solib yubormanglar. Endi xolodilnikka 2 soatga qo'yib turamiz. Xolodilnikda biroz qotgan xamirimizga shakl berishni boshlaymiz. Lekin shunda ham juda yopishqoq xamir bo'ladi. Shakar rupasiga botirib olamiz va pergament qog'oz solingan listga terib chiqamiz. Yana boshqacha shakl berishingiz ham mumkin albatta. Endi bularni duxovkada 180 gradusda 15-18 minut davomida pishirib olamiz. Bularni pechenye yoki pryanik desek ham bo'ladi. Biroz soviganidan so'ng ustiga shakar rupasi sepib, dasturxonga tortishimiz mumkin. Mana shu xamirimizdan xuddi shu kattalikda taxminan 25-30 donacha pryanik, ya'ni pechenyela chiqadi. Yumshoqqina, juda ham mazali, ayniqsa kartoshka qo'shilganini hech kim topa olmaydi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, juda ham barakali pechenye bo'ladi. Yoqimli ishtaha, keyingi videolargacha xayr.